Shofirkon tumanidaman. Shofirkon tumani Perikroskada, masalan, mana shu do'ngchani qo'yishdan ma'ni nima? Avariyani kamaytirish, avariya sozlovat qilish, bilasizlar? Mana kelibdi, yo'ldan qayrilibdi-da, bu do'ngchani ko'rgan yo'q, hech qanaqa belgi ham yo'q o'ra. Respublikani aylanib, Shofirkon hokimiyat, Shofirkon yo'l harakati sizlarday lider Nobel mukofotini berish kerak. Ko'rmadim, do'ngalak qo'yish bo'yicha birinchi o'rindasizlar. Svetoforni tagiga do'ngalak nima kerak? Aytinglar, do'ngalak qo'yilsa svetofor nima kerak? Perikroskaga ham do'ngalak qo'yadimi? Kalla bormi? O'talardan qolgan merosmi u, ha? Hammaniki respublikaniki yo'l. Haqlaringiz yo'q do'ngalak qo'yib chiqishga. Mahallaga do'ngalak, katta ko'chaga do'ngalak, katta trassaga do'ngalak, katta trassadan kirib kelganman. 11 kilometrga 5 ta do'ngalak, noqonuniy 3 tasi qonuniy mayli ekan. Mayli maktablarga qo'yinglar, bog'chalarga qo'yinglar, dokumentalni qilib. Uydan chiqibdi-da do'ngalak qo'yibdi. U nima haqqi bor? Statiyalar qo'yish, yo'lga shikast yetkazish, mashinaga shikast yetkazgan, o'sha do'ngchalar qurib shikast yetkazganni jinoiy javobgarlikka tortib